Bugungi darsimizda fenollar mavzusi bilan tanishamiz. Aromatik uglevodorodlarning gidroksilli hosilalari gidroksi birikmalar, fenollar va aromatik spirtlarga bo'linadi. Molekulasida aromatik yadro bilan bevosita bog'langan bir yoki bir nechta gidroksil guruhi bor organik birikmalarga fenollar deyiladi. Gidroksil guruhining soniga qarab fenollar 1, 2, 3 va ko'p atomli fenollarga bo'linadi. Gidroksil guruhi yon zanjirdagi vodorod bilan almashingan hosilalarga aromatik spirtlar deyiladi. Fenollarning nomlanishi. Fenollarning trivial nomlari ko'p ishlatiladi. Sistematik nomenklaturalarda fenollarning nomi tegishli arenlar nomi va ol qo'shimchasidan hosil qilinadi. Raqamlash gidroksil guruhi bilan bog'langan uglerod atomidan boshlanadi. Ba'zan gidroksil guruhining borligi gidroksi, oksi ol qo'shimchalari bilan belgilanadi. Fenol, gidroksibenzol yoki karbon kislota. Aromatik yadroda OH va metil guruhi bor hosilalar krezollar deyiladi. Krezollar orta krezol, orto metil fenol, 2 metil fenol. Metakrezol yoki metametil fenol 3 metil fenol deb nomlanadi. Parakrezol, parametil fenol 4 metil fenol deb nomlanadi. Timol 2 izopropil 5 metil fenol. İki atomli fenollar. Prekatixin, benzendiol 1,2, 1,2 digidroksibenzol. Rezorsin, benzendiol 1,3, 1,3 digidroksibenzol. Gidroxinon, benzendiol 1,4, 1,4 digidroksibenzol. Pirogalol, benzentriol 1,2,3, 1,2,3 trigidroksibenzol deb nomlanadi. Oksigidroxinon, benzentriol 1,2,4 yoki 1,2,4 trigidroksibenzol. Fluoroglitsin, benzentriol 1,3,5 yoki 1,3,5 trigidroksibenzol. Naftalindagi vodorod atomi OH guruhiga almashingan hosilalarga naftollar deyiladi. Quyidagi formulada alfa naftol tasvirlangan. Beta naftol yoki 2 naftol. Fenollarning olinish usullari. Fenollar va uning gomologlari toshko'mir smolasidan olinadi.
Fenollarni sintez qilishda aromatik yadrodagi sulfo guruh, galogenlar, amino guruh, diazo guruh va ba'zan vodorod atomlari gidroksil guruhiga almashtiriladi. Aren sulfokislotalar tuzlarini ishqorlar bilan qizdirish. 320 gradusda natriy gidroksidi ishtirokida qizdirilganda natriy fenolat hosil bo'ladi. Aril galogenitlarni yuqori harorat va bosimda ishqoriy gidrolizlash natijasida fenollar olinadi. Dastlab aril galogenitlarni 15% natriy gidroksidi eritmasida 390 gradusgacha qizdiriladi. Bunda natriy fenolat hosil bo'ladi. Olingan natriy fenolatni kislotali muhitda gidrolizlab fenol olinadi. Kumoldan olish. Sergeyev, Kurujalov, Udris, Nemsev reaksiyalari 1949-yil. Bu reaksiyada xomashyo sifatida benzol va propilen ishlatiladi. Benzol va propileni 250 gradus 25 atmosfera bosimda o'rta fosfat kislota va kremniy 4 oksidi ishtirokida qizdirganimizda kumol hosil bo'ladi. Kumolni havo kislorodi ishtirokida 100-130 gradusda qizdirganimizda kumol gidroperoksidi hosil bo'ladi. Sulfat kislota ishtirokida 50 gradusda qizdirilganda fenol va aseton hosil bo'ladi. Reaksiya natijasida ikkita muhim mahsulot hosil bo'ldi: fenol va aseton. To'g'ridan to'g'ri gidroksillash. Temir 2, mis 2 yoki titan 3 tuzlari katalizatorligida arenlarga vodorod peroksidini ta'sir ettirganda vodorod atomi gidroksil guruhiga almashinadi. Amino guruhni diazoniy tuzlari orqali gidroksilga almashtirish quyidagicha boradi. Anilinga natriy nitrit xlorid kislota ishtirokida diazoniy tuzlari hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan diazoniy tuzlari gidrolizlanganda fenollar hosil bo'ladi. Fenollarning efirlari kislotalar ishtirokida qizdirilganda ham orta va para almashingan fenollar olinadi. Fenol gomologlari yuqoridagi usullar bilan benzol gomologlarining sulfo, galogenli yoki amino guruhlaridan olish mumkin, lekin fenol yadrosiga alkil guruhini kiritish usullari ham bor. Fenollarni alkillash benzol va uning gomologlarini alkillashga nisbatan oson bo'ladi. Katalizator sifatida ruxloridni alkillovchi, reagen sifatida esa spirtlarni qo'llash mumkin. Ruxlorid katalizatorligida fenolga etil spirt ta'sir ettirilganda para etil fenol hosil bo'ladi. Fizikaviy xossalari va spektral tavsifi. Fenollar o'ziga xos hidli, suvda qiyin eriydigan, suv bug'i bilan haydaladigan kristal moddalardir. Ular zaharli bo'lib, teriga tegsa kuydiradi, yara paydo qiladi. Naftonlar fenollarning barcha xarakterli xossalariga ega bo'lib, suvda qiyin, uyuvchi ishqorlarda esa oson eriydi. Fenollarning infraqizil spektrlarida OH guruhining valent tebranishlari 3200-3600 cm-1 sohada kuzatiladi. Femer spektrlarida OH guruhi protoni signali delta 4,5-7,5 million hissa sohasida kuzatiladi. Fenolning fizik xossalarini o'rganamiz. Idishda qisman oksidlangan fenol bor. Qisman oksidlangan fenol biroz binafsha rangda. Odatda absolyut toza fenol rangsiz bo'ladi. Probirkaga fenolning bir nechta kristallaridan olib, biroz suvda eritamiz.
Chayqatilganda fenol emulsiyasi hosil bo'ladi. Fenol suvda kam eriydi. Kimyoviy xossalari. Fenolning pi elektron tizimida 8 ta, benzol halqasining 6 ta, kislorod atomidan 2 ta elektron kiradi. Gidroksil guruhining musbat mezomer effekti ta'sirida halqaning orto va para holatlarida elektron zichligi ortadi. Kislorod atomida esa kamayadi. Fenol molekulasidagi OH guruhining mezomer effekti. Fenollardagi uglerod kislorod bog'i sof sigma bog' emas. U pi tutashish tufayli muayyan miqdordagi pi elektron zichligiga ham ega bo'ladi. Buni fenollarning mukammal strukturalari yordamida quyidagicha tasvirlash mumkin. Shuning uchun fenollarning benzol halqasidan kislorod atomi ajralishi bilan bo'ladigan reaksiyalarni amalga oshirish qiyin. Fenollarning ko'p sonli reaksiyalari gidroksil guruhining elektrodonor ta'siri tufayli faollashgan benzol halqasida bo'ladi. Gidroksil guruhi hisobidan esa fenollar kuchsiz kislota xossalarini namoyon qiladi hamda alkillash va atsillash reaksiyalariga kirishadi. Fenollar alkanollarga nisbatan kuchli, lekin karbon kislotalar va hatto karbonat kislotadan ham kuchsiz OH kislotalardir. Fenollar ishqoriy metallar va ishqorlarning suvdagi eritmalari bilan reaksiyaga kirishib, fenolyatlarni hosil qiladi. Karbonat kislota esa fenolyatlar eritmasidan fenolni siqib chiqaradi. Fenolning natriy metali bilan ta'sirlashuvi. Fenol ishqoriy metallar bilan reaksiyaga kirishadi. Buni quyidagi tajriba orqali isbotlaymiz. Fenol qattiq modda. Tajriba uchun fenolni suyuqlanguncha alangada qizdiramiz. Va unga natriy metal bo'lakchasidan solamiz. Fenol va natriy reaksiyaga kirishib, natriy fenolyat hosil bo'ladi va vodorod ajralib chiqadi. Ajralib chiqayotgan vodorodni gugurt alangasi yordamida tekshirib ko'ramiz. Bu reaksiya fenollarning bir atomli spirtlarga o'xshashligini bildiradi. Fenolning natriy gidroksidi bilan ta'sirlashuvi. Fenol ishqorlar bilan reaksiyaga kirishadi. Bu fenolning kislota xossasini tasdiqlaydi. Fenol sovuq suvda yomon eriydi. Fenolga bir oz suv qo'shib, kuchli chayqatganimizda fenol emulsiyasi hosil bo'ladi. Fenol emulsiyasida mayda fenol tomchilarini ko'rishimiz mumkin. Fenol emulsiyasiga natriy gidroksidi eritmasidan qo'shamiz. Tiniq natriy fenolyat eritmasi hosil bo'ladi. Biz bu tajriba yordamida fenolning kislota xossasiga ega ekanligini isbotladik. Hosil bo'lgan eritmamizga kuchli kislotalar, ya'ni sulfat kislota ta'sir ettiramiz. Bunda kislota fenolyatdan fenolni siqib chiqaradi. Probirkada suvda kam eriydigan fenol hosil bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Aromatik yadro bilan bog'langan elektronoakseptor o'rinbosarlar fenol gidroksil guruhi kislotaligini oshiradi. Ba'zi fenollarning pK qiymati quyida keltirilgan. Fenol suvda yoki spirtdagi suyultirilgan eritmalarda temir uchxlorid bilan binafsha rangli kompleks tuz hosil qiladi. Bu fenolga xos sifat reaksiya hisoblanadi. Fenol suvdagi yoki spirtdagi suyultirilgan eritmalarda
temir uch xlorid bilan binafsha rangli kompleks tuz beradi. Bu fenolga xos sifat reaksiyadir. Alfa naftor temir uch xlorid bilan binafsha cho'kma, beta naftor dastlab yashil rang, so'ngra rangsiz cho'kma beradi. Fenol uchun sifat reaksiya. Fenol uchun sifat reaksiyalaridan biri fenolning temir uch xlorid bilan ta'sirlashuvidir. Fenolning suyultirilgan eritmasini tayyorlab olamiz. Fenol sovuq suvda yomon eriydi. Gaz gorelkasida biroz qizdirganimizda fenol to'liq erib ketadi. So'ngra probirkadagi fenol eritmasiga biroz temir uch xlorid eritmasidan qo'shamiz. To'q binafsha rangli temir fenolat hosil bo'ladi. Hatto kam miqdorda fenolni aniqlashda ham bu reaksiyadan foydalanish mumkin. Fenollar dimetil sulfat yoki diazometan bilan reaksiyaga kirishganda fenil metil efirlar hosil bo'ladi. Oddiy efirlarni fenolatlardan ham oson olish mumkin. Natriy fenolatga etil bromid ta'sir ettirilganda etil fenil efir, fenitol olinadi. Brom benzol ta'sir ettirilganda esa difenil efir hosil bo'ladi. Naftorlar ham efirlarni oson hosil qiladi. Beta naftolning metil efiri atir opachilikda xushbo'y modda sifatida qo'llaniladi. Fenollarning murakkab efirlarini olish uchun fenollar yoki fenolatlarga karbon kislotalarining angidridlari yoki galogen angidridlari ta'sir ettiriladi. Fenollar elektrofil reagentlar bilan benzol va uning gomologlariga nisbatan reaksiyaga oson kirishadi. Fenollarning galogenlanishi katalizatorsiz ham oson boradi. Fenolni xlorlaganda ortoxlorfenol va paraxlorfenol hosil bo'ladi. Xlorlash davom ettirilganda 2,4 dixlorfenol hosil bo'ladi. Yana reaksiya davom ettirilsa pentaxlorfenol hosil bo'ladi. Fenolni bromlash juda sezgir reaksiya bo'lib, u juda suyultirilgan eritmalarda ham oson bo'ladi. Brom mo'l miqdorda olinganda oxirgi mahsulot sifatida 2, 4, 4, 6 tetrabrom siklogeksadenon hosil bo'ladi. Fenolning bromli suv bilan reaksiyasi. Fenolning bromli suv bilan ta'sirlashuvi fenol uchun sifat reaksiya hisoblanadi. Fenol sovuq suvda yomon eriydi. Fenolning suvdagi suyultirilgan eritmasini tayyorlash uchun fenol eritmasini bir oz qizdirish kerak. Qizdirganimizda fenol to'liq erib ketadi. Hosil bo'lgan eritma ustiga bromli suv quyamiz. 2, 4, 6 tribromfenolning oq cho'kmasi hosil bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Bromli suv fenolni aniqlashga yordam beradi. 2 yoki 4 bromfenolni sintez qilish uchun bromlash 0 gradusda uglerod sulfidda olib boriladi. Fenol konsentrlangan nitrat kislota yoki nitrollovchi aralashma bilan nitrollanganda 2, 4, 6 trinitrofenol kirin kislota hosil bo'ladi. Mononitrofenollarni olish uchun nitrollashni past haroratda suyultirilgan nitrat kislota ta'sirida o'tkaziladi. Fenollar nitrit kislota bilan nitrozillash reaksiyasiga kirishib, nitrozofenollarni hosil qiladi. Fenollar sulfat kislota, ortofosfat kislota yoki lyuz kislotalari ishtirokida
alkanonlar va alkenlar bilan alkinlash reaksiyalariga kirishadi. Fenollarni sulfonlash juda oson bo'ladi va haroratga qarab orto yoki para izomerlar hosil bo'ladi. Orto fenol sulfokislota 100 gradusda para fenol sulfokislotaga qayta guruhlanadi. Fenollar atsil xloridlar yoki karbon kislotalarining angidridlari bilan lyuz kislotalari ishtirokida atsillash reaksiyalariga oson kirishadi. Orto va para atsil fenollar murakkab efirlarining alyuminiy xloridi ishtirokida qayta guruhlanishi bilan ham olinadi. 1908-yil Friis qayta guruhlanishi reaksiyasi deyiladi. Bu reaksiyada 60 gradusda ko'proq para, 160 gradusda esa orto atsil fenollar hosil bo'ladi. Fenol fosfor 5 xlorid bilan reaksiyaga kirishganda asosiy mahsulot sifatida trifenil fosfat va oz miqdorda xlorbenzol hosil bo'ladi. Orto va para holatlarida elektron akseptor o'rinbosarlar bor fenollarning gidroksil guruhi xlorga oson almashinadi. Fenolni katalitik gidrogenlaganda siklogeksanol oraliq mahsulot sifatida siklogeksanon hosil bo'ladi. Fenollar hatto havo kislorodi ta'sirida ham oson oksidlanib, rangini o'zgartiradi. Oksidlovchining tabiati va reaksiya sharoitiga qarab turli mahsulotlar hosil bo'ladi. Masalan, fenolni temir katalizatori ishtirokida vodorod peroksidi bilan oksidlaganda kam unum bilan prokatexin hosil bo'ladi. Fenollarni xromli aralashma bilan oksidlaganda xinonlar hosil bo'ladi. Fenol etilen oksidi bilan kondensatlanib, polietilen glikolning fenil efirini hosil qiladi. Fenol molekulasida alkil guruhi bor bunday efirlar sirt faol xossalarga ega. Masalan, oktifenollarning polietilen efirlari to'qimachilik materiallarini tozalashda qo'llaniladi. Natriy fenolatga ishqor ishtirokida xloroformni ta'sir ettirganda halqa vodorodi aldegid guruhiga almashinadi. Reymer-Timan reaksiyasi.